Assalomu alaykum, ministrlarim, kolleksiya zo'rmisizlar. Sizlar bilan Mister Win YouTube kanali. Bugungi bo'ladigan kontora sizlardan 38 Stars kontorasi bo'ladi. Games o'yinlarida 38 Stars o'yinlarini kontorasini Games o'yinlarini aldaymiz bugun. Aldaymiz, qanday aldaymiz? Taktikalar bilan albatta balans ko'taramiz. 6 million depozit qildik. Так, depozitni 2x ga oshirishga harakat qilamiz. Bo'lmasam videomizni boshlashimizdan oldin, o'g'illar, kanalga obuna bo'lib, layk bosib shuni esinglardan chiqarmanglar. Поддержка da bo'lib turasizlar degan umiddaman. YouTube kanalini bio qismiga o'tib, Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Telegram kanalda har kun zo'r-zo'r kuponlar tashlab boriladi. Bemalol ko'rib, sizlar ham hisobga qilib olsanglar bo'ladi va undan tashqari bonus apiqlar ham Telegram kanalda. Bemalol obuna bo'lib qo'yinglar. O'g'illar, bu Games o'yinlarida bugun qaysi o'yinlarni o'ynaymiz? Patettinat, Western, Vampir, keyin mana Apple of Fortune, keyin Swampland. Mana Swampland, o'shalarni o'ynaymiz. Так, bugun boshlashimiz bilan Patettinatdan bosmaymiz, chunki Games o'yinlarini chalg'itib olishimiz kerak. Apple of Fortune'ga bosamiz. Так, 60 ming garov bilan 2 1 1 2 4 yutuqni yig'amiz, 241 ming bo'ldi, chiqamiz endi. Endi chiqib turib Patettinatga bosamiz. Qaranglar, Patettinatda qanaqa birinchisiga ozrog'iga ketadi. Mana man stavkani o'zgartiramiz. 6100. 6100 ozrog'iga 3 marta. 1 2 3, ko'prog'iga 7 marta. 1 2 3 4 5 6 7 teng 7 ga qo'yamiz va endi 100 ming догон beramiz. 100 ming bilan chiqamiz teng 7 ni o'ziga. 1 2 3 2x qilamiz. 1 2 3, mana 1 million 160 ming, balansimiz 6 million 478 ming, ya'ni 478 ming foydadamiz. Bu degani nima degani? 500 ming foydadamiz, yomon emas. Video boshlaganiga mana 2 daqiqa bo'ldi. Endi bitta bosamiz ozrog'iga, 3100 dan ozrog'iga 3 bosamiz. 3 marta bosib, 1 2 3 chiqib ketamiz. 3 marta bosib chiqib ketamiz va mana yerdan Swamplandni bosamiz. Так, mana Swampland. O'g'lar, bu Swampland uchun bilsanglar, anaqa botlarimiz bor, unaqa bunaqa deb video joylab yuribdilar. Вообще ishonmanglar, u xato narsa, u вообще ishlamaydi. Sizlarga maslahatim, ishonmanglar. Bu yolg'on narsa. Bu games o'yinlarni hech biriga bot yoki nimalar вообще ishlamaydi. Uni taktika qilish, o'ynab ko'rish kerak. Faqat o'zinglar misol o'ynab, o'ynab, o'ynab qayerga ko'p chiqadi, qayerga oz chiqadi, shularni o'rganib olib, taktikani o'shani sinasanglar bo'ladi. Man hozir o'zim taktikamni sinab ko'rsataman sizlarga. Yoqsa, sizlar ham o'sha taktika bilan balans qilib olsanglar bo'ladi. Qaranglar. 6000 dan bosdim, 3, 3 ga bosaman. 3 ga mana oqdi, bir marta oqdi. 3 2 oqdi. Yana bosaman. 3, bu tarafdan 2 3 oqdi yana. Endi qaranglar. 4 2 oqdi. Yana bosamiz. 4 2 2 oqdi. 4 2 2, endi 4 4 2 1. Qaranglar. Ya onasini emsin bilan. 2 da ekan bu ham. Xatolar, sal xato yo'l qo'ydik. 4 2 2 4 4 2 4 qilamiz. Ya'ni 4, yana boshidan. Так, 4 2 2 oqdi bilan yetjalab oqdi. 4 yana oqdi. Kutamiz, sabr qilamiz, o'g'illar. Bu o'yinlarda qiziqqonlik yaramaydi. Sabr qilib sekin o'ynash kerak. Azartga berilmasa, azart o'lgan payti kirib o'ynanglar. Azart yonsa, tamom, bittada oqib ketasizlar. 4 2 oqdi. Yana bosamiz. 4 2 2 4 oqdi. Bu safar 1 da ekan. 4 2 oqdi. Yana 4 oqdi. 4 2 4 2 2 oqdi. Так, endi yana 4. Oqni endi догон beramiz. Qaranglar. Догон chani qaranglar. 7 16 bo'lsa, 16 ming, 19 mingdan bosamiz. Ketdi. 4 2 6 4 2 2 6 yana 4 2 2 6 4 2 4. Ya onasini yemsin. 4 2 oqdi, yo'q, oqmadi. 1. Так, nima qilamiz? Hozir 5 x damiz, ya'ni 103 ming foydalanamiz. Yig'amiz yutuqni, 103 ming. Endi sekin chiqib, boya ko'rdinglar, patent 3 ta ozroqga bosib chiqib kelgandik. Endi patentga qaytamiz. Patentga qaytib nima qilamiz? Hozir teng 7ni o'ziga bosamiz, kirishni o'ziga teng 7, teng 7dan endi balans kengayib chiqqan holda stavka qilamiz. Ya'ni men 150 mingdan bosaman. 150 ming garov ketdi teng 7ga. 1. Nima deyapti? 870 ming. Balansimiz 7 million 100 ming bo'ldi, og'alar. Так, endigi masala, ozroqga bosib ketamiz yana. Bosib yubordik, uzr. Ozrog'iga endi 2000, yo'q, 2000 stavka qilib bo'lmaydi. 4100. Ozroqga 1 2 3 bo'lib chiqib ketamiz. Vestini slotga kiramiz. Vestini slot 1 million foydadamiz, hozircha yomon emas, bo'ladi. Vestini slotni ham 1 millioncha ko'tarib olsak, 7 million qilib olsak bo'ldi. Keyin chiqib boshqa o'yinlarda ko'taramiz yana. Internet salgina slabroq. Appga buyurmaysizlar degan umiddaman. Kiring onangiz, sizga kir. Odamni желание si bir uyg'ongan payti bo'ladi, internet ham qotib qoladi. Ovozni pasaytiramiz. Yo'q. 23 ming 9 ta qatorni oldik. Ketdi, 10 marta aylantiramiz. 1 2 805 ming, yaxshi. 3 115 ming, yaxshi. 4 920 ming. 5 6, yo onasi, shu bitta stakan yetmay qoldi. 7 115 ming. 8 9 10 115 ming. Endi yana 3 ming qo'shib, yana ketdi, 10 marta aylantiramiz. 234 mingdan 1 2 3 130 ming. 4 260 ming. Yay, блядь. Western slot ham olyapti lekin. Нормально olib qo'yapti. 234 ming. 260 ming. Aldab 260 ming berib qo'yapti. 780 ming. Yaxshi, нормальный. Yaxshi beryapti. 1 million 300 ming, нормальный. 910 ming bitta bosamiz, bersa berdi, bo'lmasa chiqib ketamiz. 780 ming yana bitta. 130 ming emas. 650 ming. Yaxshi, 8 million qildikmi? Mana qildik. 3 million 120 ming ketdi, 1 million. Yana bitta. Bo'ldi, chiqamiz. 10 million qilib oldik. O'g'lar, balansni ko'rdinglarmi? Bittada ko'tarib yubordi Western slot. Nima deyapti? Video boshlaganiga mana 9 daqiqa-yu qanchalik bo'ldi. Endi kiramiz patentnatga yana. Patentnatda endi sekin alla-valda balans ko'taramiz. Teng 7ni o'ziga endi qanchadan bosamiz? 250 ming. 250 mingdan ketdi teng 7ni o'ziga. 1 2 3 1 million 450 ming balansimiz 11 million 320 ming bo'ldi. Nima qilamiz yana qaysi o'yinlar bor? Vampirni bosamiz. Tak, 60 mingdan bossak, 60 ming bilan ham normalniy aylantirsak bo'ladi. 10 marta aylantiramiz, dagon berib boraveramiz sekin-sekin. Qani endi kiraqoy, endi berayotgan payti kir. 11 million 324 ming bo'ldi balans, 97% ga qotib qoldi, yana olsa yemsin. Davay. 18 100 kirdi mana. 43 ming stavka. Har doim ham shu bir narsani esdan chiqarmanglar. Kirishni o'ziga qancha stavkadan turgan bo'lsa, o'sha bilan boshlamanglar. Men buni 40 mingdan bosaman. 40 mingdan ketdi. 2x ga sekin dagoncha beramiz. Sekin aylantiraveramiz keyin. Sal internet sustroq bo'lib qoldi. 2 3 4 ketdi. 5. Hozircha bermayapti. Hech nima yo'q. 6, 7, 8, 3x 228 ming, 9, 10. Endi 3000cha dogoncha ketdi yana 10 marta. 1, 25 ming. Onasi arzimagan summalarni berib qo'yapti lekin. 68 ming, 11 million, 17 ming, 12 ming yana. 12 900. Kattaroq resping ber, resping ushlab. Berdi mana og'alar, ko'rdinglarmi? Resping ushladik 516 ming. Nima deyapti? Onasini yemsin. Ushimiz dedimmi, ushimiz. Chunki ancha bo'lgandi ushlamaganimizga ham. Tak, balansimiz 11 million 576 ming qoldik. Endi bo'lsa sekin chiqamiz. Уже bo'ldi, bu yog'i faqat minusga yetamiz o'ynasak. Patettinat. Patettinat g'alaba sari yo'l deydi-yu, shuning uchun patettinatni bosamiz. Endi teng yettini o'ziga yana qanchadan bosamiz? 250 mingdan bosamiz. 250 ming teng yettini o'ziga. 1, 2, 3 yo'q, 2x 500 ming, 1, 2 million 900, balansimiz 13 million 226 ming. Tak, o'g'li ko'rdinglar, strategiyalarni ishladi. Bu kontoraning nomi 38 Stars kontorasi. Promokod bilasizlar V07. O'sha promokod degan joyga V07 ni yozasizlar. Hozir ko'rsatgan taktikalarni qo'llaysizlar. Bir kunda 3 martagacha kirib qo'llasanglar bo'ladi. Ya'ni ertalab bir, obedga, keyin kechga bir kirib o'ynasanglar bo'ladi. Faqat azar o'lgan payti kirib o'ynanglar. Har kim o'zining balansidan kelib chiqqan holda stavka qilib balans ko'tara olsa bo'ladi. Tak, o'g'li YouTube kanaliga obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasa, bundan tashqari Telegramga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Telegram kanalimizda yangi-yangi kontoralar, bonusli kontoralar hammasi joylashtirib boriladi. Promokod bilasizlar V07 va undan tashqari har kunlik ekspressni kuponlar ham tashlab boriladi. Bemalol ko'rib hisobga qo'ysanglar bo'ladi. Eng asosiysi videolarimizga like bosib kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. O'g'lar podдержкада bo'lib turasizlar degan umiddaman. Bundan-da zo'r, bundan-da chiroyli videolarimiz hali oldinda. Tak, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar o'g'lar. Ko'rishguncha keyingi videolarimizda. Xayr.